Coral Club kompaniyasining kollagen Promarinini ichish uchun 7 ta sabab. Birinchi sababimiz, bu mahsulotimiz halol mahsulot. Ikkinchi sababimiz esa, bu kollagenimiz eng qimmat baliq turlaridan tayyorlangan. Uchinchi sabab esa, kollagenimiz qulay shisha idishda, uni xohlagan joyda iste'mol qilsa bo'ladi. To'rtinchi sabab esa, bir flakonimizda 10 mg kollagen bor. Beshinchi sabab esa, bu kollagenimiz suyuq va gidrolizlashgan. Bu degani, siz kollagenning effektini 10 kunda ham ko'rishingiz mumkin. Oltinchi sabablardan biri, bu kollagenimizning mazasi judayam mazali. Kollagenimiz shunaqangi zo'rki, hatto homilador va emizikli ayollarga ham mumkin. Shunaqangi sifatli kollagenga ega bo'lmoqchi bo'lsang, direktga yoz.